Assalomu alaykum Ahmadjonos kanalining ashaddiy obunachilari. Obunachilar, bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani o'sha mashhur arzonchilar va optimchilar qishlog'i Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib kelamiz. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga juma, Saidul ayyam 15-may 2026-yil. Bugun biz xudo xolasa Mo'rin akamizni qo'y firmalarga yetib kelamiz. Assalomu alaykum Mo'rin aka. Xudo xolasa bugunga soni nechta? Soni 11 ta toza qo'ylar. Xudo xolasa obunachilar, bugungi soni 11 dona toza arashandi yarishkalardan to'g'ri so'lovlarni so'ragan obunachilar uchun manfaatli video bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, xudo xolasa qo'ylar narxini ham yo'lida chiqarib beraman deyaptilar. Obunachilar kanalga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'ysangiz, xudo xolasa qo'ylar narxi ham chiroyli bo'lib chiqadi. O'rnaga buni ma'lumotlarini bering o'zingiz. Ahmadjon, bular hammasi Bishkek qo'ylari. Hop aka. Qoni toza qo'ylar. Xudo xolasa qo'y qilaman degan odamlar lekin suyagi ham haqiqiy katta ekan. Hurmatli obunachilar, qo'ylar suyagini qarang. Hammasi qo'zimi aka? Hammasi qo'y. Obunachilar, hali hammasi qo'z ekan. Bo'ylari necha aka? Vobshe suyagi katta ekan. 85 ta oshiq, 85 pilisda hammasi. Hurmatli obunachilar, mana 85 piluska olagansizlar. Haqiqiy tozalaridan olib boqaman degan obunachilar uchun ideal bo'ladigan variant. Qo'chqorlarga qaranglar, tozalaridan mana. Obunachilar, qo'chqorlarga bittadan like, sololarga bittadan like bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlar deyapmiz. O'ta toza qo'ylar. Hayotdan kelolmaydi bunaqa narsa. Gap yo'q aka, lekin sololar haqiqiy yarishkalar tozalaridan olib kelib, soni 11 dona dedingiz. Bo'ylari 85 pilusda ekan. Hurmatli obunachilar mana. Lekin haqiqiy brendlari hammasi oq yuz, mana dumba razrezlari ham bor. Oyoq qo'llari haqiqiy uzun bo'ladi Qirg'iziston qo'ylari mana. Hurmatli obunachilar, qo'ylar qaranglar. Ichida bir dona afg'oni ham bor ekan mana. Afg'onni qaranglar. Toza. Hurmatli obunachilar. Buni bo'ladigani narxidan o'rnagan. Narxini ham chiroyli qilishga bering. Kelishtirib beraman, omon qo'ylar, arzon qo'ylardan. Yaxshi qo'y hamma joyda yaxshi pul bo'ladi. Akalar, xudo xolasa, yaxshi qo'yni ham narxini chiroyli qilib chiqaraveramiz. Mana, hurmatli obunachilar, sololar qaranglar, haqiqiy go'zallaridan mana. Sululardan olib boqaman degan obunachilarim uchun mana. Chiroylilardan mana obunachilar. Kanalga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Bitta-ikkita ushlab ko'rsatingchi aka sololaringizda. Omad dalani haqiqatan chorsagan, hurmatli obunachilar, va sog'ni vaji bilasizlar, chors bo'ladi. Qaranglar, sololarga bittadan like bosib qo'yinglar. Mashalloh, sololar qaranglar, hurmatli obunachilar. Tushmayapti janglar. Mana so'lib qulog'ini qaranglar, hurmatli obunachilar. 20 pilusda chiqadi, hurmatli obunachilar, so'lib quloq. Qorasi mana, hurmatli obunachilar, qora ishqibozlar, qora munchoq chiqibozlari uchun mana, hurmatli obunachilar. Voy, bu qulog'ini uzunligini qaranglar, hurmatli. Mana endi bitta tishini chiqaryapman. Mana obunachilar endi birinchi tishini chiqaribdi, lekin so'lib ham qo'chqorgadan beradigan. Mana tishini ko'rsatib qo'ying. Mana, hurmatli obunachilar. Endi birinchi tishini to'kibdi. Endi ikkinchiga chiqibdi mana. Buni olib borib qo'chqorga qo'shsa bo'ladi-ya? Xotirjam qo'shing. Hali qo'chqorga qo'shilmagan-a? Yo'q. Yo'q, mana hurmatli obunachilar, o'zlaringizda qo'chqorni zo'ridan bo'lsa, olib borib qo'shsalaring, xudo xolasa, bolani vobshe zo'r beradi. Xudo xolasa, vobshe zo'r bola beradi, hurmatli obunachilar, so'g'irlar. Lekin qulog'i 20 lari ham bor ekan ichida, hurmatli obunachilar, qo'chqorlar, so'g'irlar qarang. Mana. Sekin shoshilmay ishlang aka. Lekin haqiqiy go'zallaridan ekan. Sulularidan olib boqaman degan obunachilar uchun. 3 dona qorasi bor ekan, hop 8 dona sarig'i mana, hurmatli obunachilar. Chiroylilardan. Bitta terib olingan ekan aka bular, ha? O'zlar hammasi otasi ham o'ta katta qo'ygan. Otasi ham katta vaj bo'lgan-a? Mana so'liq qulog'ini qaranglar. Ana bu qo'ygan bitta qo'ygan. Voy, mashalloh, so'liq qaranglar mana. Buni razrezini qaranglar, dakansa razrezi. Narxini ham o'zingiz chiroyli qilishga berasiz. Mana oq yuzidan olib boqaman degan. Lekin aka, bu qo'ylar dona o'yga solsa 1,5 ming, 2 ming dollarlik sotiladigan qo'ylar ekan, aka qo'ylar. Hali qo'zi mana, hurmatli obunachilar, so'liq haqiqiy zo'r ekan mana. Tozalar. Bo'ladigan narxida aka, buni narxini sindirib o'zingiz chiroyli qilishga bering. 700 mingdan bo'lsa bir joyga ketaveradi. 8 million 700 ming so'mdan bo'lsa, bir joyga ketaveradi. 1000 dollar, 1000 dollar emas. Lekin dona o'yga sotiladigan bo'lsa, hurmatli obunachilar, ichida 1000 dollar, 1,5 ming dollarlar ham bor ekan mana. Ularni hech qayda obunachilar 1,5 ming dollar, 1000 dollardan bermaydi. 8 million 700 ming so'mdan Samarqandgacha besplatniy dostavkasi bor. Hurmatli qulog'ini qaranglar, haqiqiy go'zallaridan mana. Bo'ylari 85 pilusda ekan. O'ylanmay aloqa chiqaradigan payt, hurmatli obunachilar, bosib olinglar. Xudo xolasa haqiqiy zo'rlardan kelib, soni 11 dona ekan. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ysalaring, xudo xolasa
manfaatli video bo'ldi. Obunachilar 8 million 700 ming so'mlar Samarqandgacha dastlabkasi bor dedingiz-a? Xudo xohlasa dastlabkasi bu. Mana obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugunga shu bir partiya xolasa aka? Bir partiya xolasa. Ozgina, sozgina, hurmatli obunachilar. Mana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli obunachilar.